Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah Teala'ya hamdü sanalar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge salatu salamlar bulsun. Sizler bilen ötken seferde tefsirden İbrahim suresini tefsirini başlagan edik. Hem de bu sureni asosan ne'matlarga shukrona qilishlik haqida Alloh taolo bu surani nozil qilgan deb aytib o'tgan edik. Haqiqatan bu o'rinda Alloh taolo ko'p ne'matlarini zikr qiladi, shu bilan birgalikda insonlarni shukr qilishlikka bunda chaqiradi. Ana endi ular, ya'ni qavmlari payg'ambarlarga qattiq tahdidlar qilgandan keyin, ularni ozorlab, turli tuhmatlar qilgandan keyin, hibs etib yoki bo'lmasa ularni chiqarib yuborishlik, mana shunaqangi narsalarni, hattoki o'ldirishlik tadorigalarini ko'rayotgan bir paytda Alloh taolo ularga aytdiki: "Fa awha ilayhim robbuhum lanuhlikanna zolimin." Alloh taolo payg'ambarlarga tasalli berib, ularni ko'nglini ko'tarib, qalbini xotirjam qilib aytdiki: "Lanuhlikanna zolimin. Xotirjam bo'linglar, biz zolimlarni halok qilamiz" deb. "Va lanuskinannakum larda min ba'dihim." Nafaqat halok qildi, balki ulardan keyin ular yashab turgan joylarga biz sizlarni yashatib qo'yamiz dedi. Ularni joylarini sizlarga beramiz dedi. Ana o'sha bu narsa Makka mushriklariga ham katta bir ogohlantiruv edi. Qachonki payg'ambarlar qavmlarini da'vat qilgan paytda qabul qilishmadi, qarshi turishdi. Payg'ambarni yo'q qilishlikka, yurtdan chiqarib tashlashlikka qattiq harakatlar qilishdi. Talablar qo'yishdi, lekin ularning oqibati, ya'ni o'sha qavmlarning oqibati halokat bo'ldi. Payg'ambarlarni esa Alloh taolo iymon keltirganlar bilan birgalikda najot berib, qutqarib qoldi. Hamda o'sha qavmlar yashab turgan joylarni payg'ambarlarni o'zlariga makon qilib berdi. Keyinchalik bo'lsa ham u joylar mu'min bo'lgan, solih bo'lgan odamlarning joylariga aylandi. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ. Payg'ambarlarga Alloh taolo nechuk buncha katta narsalarni va'da qildi. Birinchidan ularga qarshi turgan zolimlarni halok qilishlik, hamda ularni joylariga o'sha payg'ambarlar hamda ulardan keyingi bo'lgan solih bo'lgan odamlarni joylashtirishlik. Mana shu narsalarga Alloh taolo va'da berdi. Yana boshqa oyatda ham keladiki, va laqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-ardha yarithuha ibadiyas solihun. Alloh taolay aytadiki, zaburda yozib qo'ygan narsasi zikrdan keyin bu yerga, ya'ni solih bo'lgan bandalarimiz egalik qiladi. Ya'ni Firavndan keyin solih bo'lgan bandalar haqiqatan egalik qilgan. Ana shunday Alloh taolo va'da qilgan solih bo'lgan bandalar uchun hukmronlik qolishligiga. Yana boshqa bo'lgan oyatlarda ham shu mazmunda keladi. Bu narsalar esa Alloh taoloning huzurida turishdan qo'rqadigan, Alloh taoloning azob uqubatlaridan o'zlarini asraydigan kimsalarga bu narsalar loyiqdir. Bu narsalar ular uchun va'da qilingan narsadir deb Alloh taolo aytib o'tadi. Demak, Alloh taolo berayotgan bu va'da zolimlarni halok qilib yuborishlik, ularning joylarini, ularning yerlarini undan keyin solih bo'lgan kimsalarga joy qilib berishlik bo'lgan va'dasi Alloh taolodan qo'rqadigan kimsalar uchun. Alloh taoloning huzurida turib hisob kitob berishdan, oxiratdan, qiyomatdan qo'rqadigan hamda Alloh taoloni azob uqubatlaridan qo'rqadigan kimsalar uchun deb Alloh taolo bayon qilib o'tdi. Demak, solih bo'lgan payg'ambarni ergashuvchilari, payg'ambarni yo'lini mahkam tutuvchilar uchun Alloh taolo tomonidan bu berilgan va'dalaridir. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin 'anid. Ana undan keyin payg'ambarlar Alloh taolodan nusrat talab qilishdi. Alloh taolodan duolar qilib, qavmlarni halok qilishlikni Alloh taolodan so'rashdi. Qachoniki qavmlari haddidan oshib ketgan paytda, o'tkizib yuborgan paytlarida, payg'ambarni hamda payg'ambarga iymon keltirganlarni masxaralab, ularni qattiq azob uqubatlar bilan qarshilab, ularni qiynashgan paytida payg'ambarlar Alloh taolodan yordam so'rashdi. Wastaftahu va khaba kullu jabbarin 'anid. Ana undan keyin esa har qaysi bo'lgan zo'ravonlar, qay Alloh taoloning dinini qabul qilmaydigan qaysar bo'lgan kimsalar
muvaffaqiyatsizlikka yo'liqdi. Oqibati halokat bo'ldi deb Alloh taolo aytib o'tadi. Demak, Alloh taolo avval bu qavm payg'ambarlarni qavmlari payg'ambarlarni qo'rqitib, ularni da'vat yo'ldan to'sishlikka harakat qilib, hatto ularga nisbatan turli azob uqubat usullarini qo'llagandan keyin Alloh taolo payg'ambarlarni ko'nglini xotirjam qilib, ularga va'dalar berdi. Bu va'dalardan sizlarning ko'zlaringizni quvontiradigan o'sha zolimlarga halokatni beraman dedi. Ularni o'rinlariga sizlarni joylashtiraman. Ularni mol-mulklari va boshqa narsalarga sizlarni ega qilaman yoki ularni joylari solih bo'lgan kimsalarga qoladi hali deb Alloh taolo ularni kelajakka intiltirib xotirjam qildi. Shu holat davom etib payg'ambarlarni aytgan bu o'zlarini qavmlarini ogohlantirib aytgan narsalari payg'ambarlar qavmlarga kor qilmaganligi, bundan ular ibrat xulosalar olmagandan keyin aksincha yana ham azob uqubatlarini kuchaytirib yuborgandan keyin payg'ambarlar Alloh taologa duo qilishdi. Robbi la tadar min al la tadar deb Nuh alayhisalom ham aytib o'tdi. Ha? Fil ard min al kafirin dayyara deb. Ya'ni Parvardigor olam kofirlardan birontasini yer yuzida qoldirmagin dedi. Hud alayhisalom, Solih alayhisalom, boshqa payg'ambarlar ham Alloh taologa duo qilib so'rashdi. Alloh taolo qavmlarni halok qildi. Ularga esa najot berdi. Vastaftahu. Demak, ular Alloh taolodan nusrat so'rab yordam so'rashgandi. Va xoba kullu jabbarin anid. Oqibat natija nima bo'ldi? O'sha zo'ravon bo'lgan kimsalar. Xoba kullu jabbarin jabbar deb aytib o'tyapti. Jabbar bu mubolag'a sig'asida kelyapti. Mubolag'a ko'rinishda kelyapti. Ya'ni zo'ravonlik ularni odatiga aylanib qolgan edi. Zo'ravonlik qilishlik ularni mahoratiga aylanib qolgandi. Ular juda ham ustakar bo'lib ketgandi. Bir tomondan zo'ravonlik qilishga mu'minlarga nisbatan turli azob uqubat uslublarini qo'llashda ular juda ham mohir bo'lib ketgandi. Shuningdek, shunchalar payg'ambarlar da'vat qilganiga qaramasdan doimiy suratda qaysarlik qilib, sarkashlik qilib bu narsalarni qabul qilmasdan kelayotgan kimsalarning oqibati halokat bo'ldi deb Alloh taolo aytib o'tadi. Bunday kimsalarni min varoihi jahannam. Ortida hali jahannam bor bular dedi. Ya'ni ortida degani hali bularni asosan jahannam insonning oldi tarafidan keladi. Lekin bu yerda Alloh taolo bularni ortidan hali jahannam bor deganini ayrim mufassir olimlar aytishadiki, go'yoki jahannam bularni ortidan quvib kelayotgandek. Bularni domiga tortishlik uchun qadamma qadam ularni ortidan yurib kelayotgandek. Tamom, ular halok bo'ldi-yu jahannamga tushgan holatidek tasvirlab berilyapti. Demak, Alloh taolo ularni jahannamga kiritishlik bilan mu'minlarni ko'yinlarini xotirjam qildi. Va yusqo mimma insodid. Bular jahannamda yiring bo'lgan suvlarni bilan yiring bo'lgan suvlar bilan sug'oriladilar dedi. Nega endi yiring bo'lgan suvlarni bu yerda bayon qilib o'tyapti? Yuqorida aytib o'tdiki, mu'minlarga kelayotgan azorlarni. Albatta, azorlar, azob uqubatlar o'zidan katta-katta jarohatlarni qoldiradi. Bu narsa jarohatlar esa qonni ayniganidan yiring bo'lib oqadi. Mu'minlarni azoblab uqubatlab o'shanday yiringlarni oqizgan kimsalarga jahannamda yiringlar beriladi. Ular yiringlar bilan sug'oriladi ham. Ularning ichadigan narsalari o'shandek inson jirkanadigan badbo'y bo'lgan narsalar bo'ladi. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان deb Alloh taolo aytadi. U ularga berilayotgan bu yiringlarni Alloh taolo endi bu yerda ularni do'zaxga tushishligi yu do'zaxdagi bo'lgan holatini sifatlab beryapti. Mu'minlarning ko'zini oldiga keltirib beryapti. Uslarga azob uqubat berayotgan kimsalarning holati mana shuningdek bo'ladi. Shu bilan birgalikda kofirlarga ogohlantiruv. Sizlar agar shu yo'lda davom etadigan bo'lsalaringiz, oqibatinglar mana shunday jahannamga kirishligu, jahannamdagi bo'lgan azob uqubatlarni totishlik bo'ladi deb biroz tafsiloti bilan aytib o'tyapti.
yetecerruhu degani o'sha bergan giringlar, qaynoq bo'lgan suvlar boshqa oyatda keladi, yog'lar bunday aytganda qaynatilgan bu narsalarda yetecerruhu yutishga harakat qiladi. Majbur ularni og'zidan tiqiladi bu narsalar. Ular o'zlari istab ichmaydi, balki ular shu narsa bilan sug'oriladi. Ularni mana shu narsalarni ichiga qo'yiladi. Vala yakadu yusihu yutish shuningdek qilinadiki ular yutolmaydi. Ya'ni inson o'z ixtiyori bo'lgan suratda yutolmaydi bu narsalarni. Demak, ana o'shanday qiynalinadi. Jahannamdagi bo'lgan bunday kimsalarga azob uqubat ham ichki tomondan bo'ladi, ham tashqi tomondan bo'ladi. O't, olov bu narsalar ularni tashqi tomondan kuydiradigan bo'lsa, ichida ichiga beriladigan sug'oriladigan narsalar qaynoq suv bo'lsin, yoki bo'lmasa qaynatilgan yog'lar bo'lsin, yoshundek yiringlar bo'lsin. Demak, ikki tomondan azob uqubat bo'ladi, ham ichki tomondan, ham ularga tashqi tomondan. Ana o'shunda insonni holati qanday kechadi? Mana shunday azoblarda qoladigan bo'lsa. Va yatihil mautu min kulli makan. O'lim har tomondan keladi. Nimaga ular o'lim har tomondan keladi? Ya'ni ularga bu qilinayotgan har bitta azob uqubat agar shu dunyoda qilinadigan bo'lsa inson o'ladi. Lekin oxiratda va ma huwa bimayit. U o'lmaydi. Mana o'ylab ko'raylik. Ular shundek o'tni ichida bo'ladi, kuydiriladiki, bu dunyo o'tidan ko'ra 70 barobar kuchli bo'lgan o'tni ichida qolishadi bular. O'tda kuydiriladi. Ha, demak, inson bu dunyoda o'tda kuyadigan bo'lsa o'ladi. Undan 70 barobar kuchli bo'lgan o'tda kuydiriladigan bo'lsa, albatta o'lim bo'lsa o'lgan bo'lardi. Lekin o'lim yo'q unga. Xuddi shuningdek, unga berilayotgan ichkariga qaynoq suv quyilishligi bo'lsa, yoki boshqa insonda o'sha yiringlar boshqa narsalar bo'lsin, bu dunyoda qilinganda inson o'lardi o'sha oqibatida. Lekin oxiratda bo'ladigan bo'lsa ular uchun har tomondan o'lim kelsa ham lekin o'lib qutula olmaydi. Bularni qattiq yetta Alloh taolo ogohlantiryapti. Va min waraihi azabun ghalid. Uni ortidan esa juda ham qattiq bo'lgan azoblar bor hali. Bu aytayotgan narsalarimiz olovda kuyishligi, ularni yiringlar bilan sug'orilishligi, boshqa narsalar, yana buni ortida yana bundan battarlari bor hali. Bundan ko'ra qattiqroq bo'lgan, bundan ko'ra dahshatliroq bo'lgan azob uqubatlar bor hali deb Alloh taolo ular haqida indamadi. Demak, o'sha Alloh taoloning aytib o'tayotgan azob uqubatlar ularni qilayotgan ishlardan tiyilishlikka kifoya qiladi. Agar aqli bo'ladigan bo'lsa, bunday bo'lgan oyatlarni, bunday bo'lgan holatlarni eshitgan odam hech bo'lmasa bir to'xtab o'ylanadi. Bunchalik azob uqubat bo'ladi ekan. Ya'ni haqiqatan payg'ambarlar olib kelgan narsa, ular rostgo'y bo'lgan odamlar. Ular qavm o'sha qabilada, qavm qarindoshlarining orasida ya'ni rostgo'ylik bilan, omonatdorlik bilan, go'zal axloq bilan, hamma yaxshi, chiroyli bo'lgan narsalar bilan tanilgan zotlar bo'lgan bular. Payg'ambarlarning hammasi o'shandek odamlarning orasida zoti yuqori bo'lgan, axloqlari juda go'zal bo'lgan kimsalar bo'lgan. Mana shunday kimsalardan bunday bo'lgan narsalarni eshitilishligida albatta aqli bo'lgan odamlar bir qator hech bo'lmasa bir to'xtab tafakkur qilishlari kerak bo'lardi. Mana shunchalik azob uqubatlarni aytayapti. Demak, biz qaysarlik qilib turishligimizga bu narsa arziydimi deb turib, demak ular qaytishgan payg'ambarga iymon keltirishlari kerak bo'lardi. Ana undan keyin Alloh taolo bu kofir bo'lgan kimsalarning holatini, endi ular bu dunyoda ayrimlar yaxshi amallar ham qiladi-ku. Ularni hammasi ham ya'ni yomon amallar qila olmaydi. Doim ham yomon amallar qilisha olmaydi. Ayrim paytlarda yaxshi amallar qilishadi, kimgadir mehri keladi, mehribonlik keladi, kimgadir sadaqa qiladi, yana kimgadir qanaqadir bir yaxshilik qiladi. Bunday bo'lgan odamlarning holati nima kechadi? Ya'ni bularda shunday dahshatli bo'lgan azoblar kutib turibdi deb aytiladigan bo'lsa, ularni qilgan yaxshi amallari qayerda qoladi endi? Insonda tabiiy savol paydo bo'lishligi mumkin. Alloh taolo bunga javobini aytib o'tadiki, "Masalul ladina kafaru bi robbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu 'ala shay'. Zalika huwa ad-dalalul ba'id." Ya'ni robbilariga kofir bo'lgan kimsalarning misoli. Alloh taologa iymon keltirmagan, shirkka botib qolgan, kufrga o'ralashib qolgan,
Ana shunday bo'lgan kimsalarning misoli shunday bo'ladiki, bularni qilib o'tgan amallari, yaxshi amallari ham. Insonda ba'zan yaxshi amallar bo'ladi. Ularni shunday qilib o'tgan, mabodo yaxshi amallari bo'lgan bo'lsa ham, ular xuddi misoli kuldek bo'ladi dedi. Yonib ketgan nasidan qolgan kuldek bo'ladi. Ana o'sha kulni ishtaddat bihir rih fi yomin asif. Bo'ron juda ham qattiq bo'ladigan, qattiq shamol bo'ladigan kunda shamol uchirib ketgan kulga o'xshaydi bularni qilgan amallar dedi. Demak, o'zi kul bo'lsa, kul juda ham yengil bo'ladi. Bo'lib ham o'sha o'tni qoldiqlari hisoblanadi. Ozgina shamolga bular to'ziydi. Kuchliroq shamol esadigan bo'lsa, juda ham to'zib ketadi. Bo'lib ham kun davomida esib turadigan bo'lsa, fi yomin asif, ya'ni bo'ronli bo'lgan kunda, juda ham qattiq shamol bo'ladigan kunda, kunda ya'ni ertamandan kechgacha degani. Ana o'shandek shamolda qolgan kulni holati nima bo'ladi? Ularni amallari ham xuddi shuningdekdir. U kul to'zib ketadi. Hech qanaqangi bir joyda to'planmaydi, ham bir narsani foyda ham bermaydi. Inson u narsani o'ziga tutib ham qola olmaydi. Kofirlarning amallari ham xuddi shuningdek bu dunyoda. Garchi Alloh taolo adolatli bo'lgan zot, ular qilgan yaxshiliklariga ko'ra kim bir kofirlardan yaxshi amal qiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga mukofotini shu dunyoning o'zida berib qo'yadi. Farzandlarini ko'paytirib qo'yishi mumkin, boyligini sal orttirib berib qo'yishi mumkin, yoki bo'lmasa sog'ligini uzaytirib qo'yishi mumkin. Qanaqangi bir Alloh taolo tomonidan ularni qilib o'tgan yaxshi amallarga yoki qilayotgan yaxshi amallariga Alloh taolo tomonidan javob bo'ladi. Ularga nimanidir Alloh taolo bu dunyoda oshcha qilib beradi, lekin oxiratda ularga hech qanaqangi nasiba qolmaydi. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Demak, ular kasb qilgan amallardan biron narsasiga qodir bo'lmaydi. Ularga hech narsa yordam bermaydi oxiratda. Hammasi shu dunyoning o'zidagilar ko'kka sovurilib ketadi. Oxiratga keladigan bo'lsa, ular hech qanaqangi amal bo'lmagan holatda keladi. Zalika huwa ad-dalalul ba'id. Mana shunday holatda kelishlik bu ochiq-oydin adashlikdir. Inson hech vaqosiz boradigan bo'lsa Alloh taolaning huzuriga, na iymon bor, na to'g'ri din bor, na amal bor, na to'g'ri ibodat bor, bu narsalardan xoli bo'lgan holatda Alloh taolaning huzuriga boradigan bo'lsa, bu inson ochiq-oydin bo'lgan suratda adashgan hisoblanadi. Yuqorida aytib o'tilgandek, uqubatlar mana shunday odamlar uchun nozil bo'ladi. Demak, mana bu yuqoridagi bo'lgan oyatlarda Alloh taolo payg'ambarlar bilan qavmlarni o'rtasidagi bo'lgan ayrim mujodillarga e'tiborimizni qaratdi. Bu bo'lib o'tgan voqealar payg'ambarlarning avvalgi o'tgan davrdagi bo'lgan qavmlari bilan bo'lgan holatlari bo'ladigan bo'lsa, bir tomondan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bularni Alloh taolo hikoya qilib beryapti, qissa qilib beryapti. Doimki bilsin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, u kishi tanlagan bu tushgan yo'l, u kishi ado etayotgan bu vazifa, demak, qattiq qarshiliklardan iborat. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga ergashayotgan ummat ham bilsinki, bu yo'l Alloh taoloning dinini yetkazishlik, Alloh taoloning dinini odamlarga da'vat qilishlik, odamlarni shunga chaqirishlik o'zgarishi azor aziyatlardan xoli bo'lmasligini bir qator uqtirib qo'yishlik. Demak, bu yo'l aytib o'tishganidek gullar bilan to'shab qo'yilgan emas. O'ziga yarasha mashaqqatlar, o'ziga yarasha qiyinchiliklardan iboratdir. Undan tashqari yana bu oyatlarni bayon qilishlikda Makka mushriklariga katta bir ogohlantiruv bor. Makka mushriklari payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan o'tdish payg'ambarlarning qavmlari payg'ambarlar bilan qanday muomala qilishgan bo'lsa, ana o'shandek uslubda muomala qilishayotgandi. Balki o'tkizib muomala qilishayotgandi. Ular nihoy insonlar, bu holatinglardan to'xtanglar. Sizlarni boshlaringizga avvalgi ummatlarni boshlariga tushgan narsa tushlik ehtimoli bor. Sizlarni boshlaringizga baloy, ofatlar, uqubatlar, halokatlar kelishligi mumkin. O'zlaringizga yarasha xulosa olinglar degan mazmunda Alloh taolo bayon qilib o'tyapti. Oxir oqibat nima bo'ldi? Yuqorida aytib o'tilgan o'sha Nuh alayhissalom, Ot, undan keyin Samud, u qabilalar bo'lsin, boshqa qabilalar bo'lsin, bularni boshiga yetgan narsalardan Makka mushriklarining ham xabarlari bor edi. Bir tafakkur qilib ko'ringlar, ular nima uchun bularga bunday oqibat keldi.
Nima uchun ular bunday azob uqubatlarga giriftor bo'lishdi? Alloh taolo ularga halokat berdi. Ha, bu narsalarni o'ylab ko'ringlar. Demak, payg'ambarga qarshilik qilishlikni, payg'ambar bilan birga bo'lgan mu'minlarni azoblab uqubatlashlikni to'xtatinglar, bu narsadan tiyilinglar degan mazmunda Alloh taolo kengroq bo'lgan suratda bayon qilib o'tyapti. Agar to'xtamasanglar, bularni boshiga tushgan halokatlarni ham boshlaringizga tushishligi, bular borgan yomon oqibat sizlarni ham boshlaringizda bo'lishligi mumkin deb Alloh taolo ularni ogohlantiryapti. Demak, undan keyin do'zaxdagi bo'ladigan ayrim uqubatlarni tafsiloti bilan aytib o'tdi. Nimaga? Chunki maqom shu narsani taqozo etardi. Payg'ambarlarning qavmlari payg'ambarlarga qattiq qarshilik ko'rsatayotgandi. Ularni azoblab, ularni masxaralab, ya'ni juda qiyin holatga solib qo'yishayotgandi. Ularga Alloh taolo tomonidan uqubatlarni tafsiloti bilan aytib berilishligi aynan shu maqomga munosib edi. Payg'ambarlarni bir tomondan ko'yinlarni xotirjam qilib, ularga sizlar e'tibor qilmanglar, mayli ishlaringizni mahkam bo'lib davom ettiraveringlar, agar mabodo ular tiyilmaydigan bo'lsa, ularga mana buningdek uqubatlar bo'ladi deb payg'ambarlarni qalblarini xotirjam qilayotgan, ularni ko'yinlarini ko'tarilayotgan bir holat edi. Insonlik bo'ladi-ku, bir juda ham qattiq uqubat berayotgan bo'lsa, azoblayotgan bo'lsa, juda ham qattiq qiynayotgan bo'lsa, o'sha odamni bir muddatdan keyin juda ham qattiq qiynalishligi, yoki u odamni ishdan ketishligi hech bo'lmasa, yoki bo'lmasa halokatga yo'l qo'yishligi, boshqa narsa qilishligi bu odamlardan zulm ko'rgan odamlarni qalbida bir xursandlikni paydo qiladi. Ya'ni bir ko'ngillari taskin topadi. Mana shunday narsa bilan Alloh taolo payg'ambarlarni hamda payg'ambarlarni ergashuvchilarni qalblariga taskinlik beryapti. Xosatan o'sha bu oyatlar Makkada nozil bo'lganligi uchun, Ibrohim surasi ham Makkada nozil bo'lgan, Makkada bo'lib ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hamda musulmonlarga nisbatan juda ham mushriklar tomonidan qattiq qarshiliklar sodir bo'layotgan paytda nozil bo'lgan. Ana shuncha Alloh taolo bunday qilib o'tganligi mushriklarni qilayotgan ishlardan tiyilishligiga bo'lgan qattiq da'vat edi. Qattiq ularga qilayotgan ogohlantiruv edi. Demak, bu undan keyingi oyatlarda Alloh taolo shaytonlarni holatlari haqidagi, shaytonni qiyomatdagi bo'lgan odamlar ko'pincha o'zlari qilayotgan ishlarni shaytonga to'ng'ishadi. Shayton bu narsa, shayton yo'ldan urdi men dedi. Shayton bu narsalarni menga qilmish, shayton meni qiziqtirdi dedi. Xullas kalam o'zining aybini shaytonga to'ng'imoqchi bo'ladi. Mana shunga javoban keyingi oyatlarda Alloh taolo shaytonni o'zini tilidan xitobini qiladigan xitobini bizlarga bayon qilib beradi. Mana shundek aytib o'tganimizdek, bu din, dinga amal qilishlik o'ziga yarasha mashaqqatni talab qiladigan bo'lsa, bu dinni da'vat qilishlik, u dinni odamlarga targ'ib qilishlik, bu dinga odamlarni chaqirishlik esa undan ham ko'ra qattiqroq mashaqqatlarni, qiyinchiliklarni o'zida o'ziga jalb qilar ekan. Demak, inson sabrli bo'lish kerak. Alloh taolo bergan ne'mati bu iymon ne'mati yoki iymonda sobit qadam qilishlik ne'mati, ibodat, ibodatga yo'llab qo'yishlik, hidoyat ne'matlariga banda shukr qilishligi kerak ekan. O'shandek dinga qarshilik qiladigan, dinga to'siqlik, to'siq bo'ladigan kimsalardan qilib qo'ymaganligiga Alloh taolodan ko'p shukronlar qilib Alloh taolodan haqqiga hamd va sanolar aytishlik kerak bo'lar ekan. Mayli, Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni o'zi kechirsin. Bilmaganlarimizni bilishlikka, bilganlarimizga esa amal qilishlikka Alloh taolo hammalarimizni muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastag'firuka va natubu ilayk. Allohumma anfa'na bima 'allamtana va 'allimna ma yanfa'una va zidna 'ilma. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.